Sabr inson chidashi, ammo rozi bo'lmasligingiz mumkin. Sabrda siz chidaysiz, dodvoy qilmaysiz, masalan, e'tiroz aytmaysiz, lekin rozi bo'lmasligingiz mumkin. Rozi bo'lmasangiz ham sabrli bo'lasiz. E'tiroz bildirmaganingiz uchun. Ammo rozi bo'lish o'shundan qanoatlanish, taskin topish bilan bo'ladi. O'shundan shu sabrdan keyingi maqom. Unga masalan sabrga inson biz doim aytganmiz, ibodatda, gunohdan qaytishda va musibatda sabr ko'rinadi. Shunda masalan siz Bomdodga chiqyapsiz masjidga. Ertalab uyg'onib, bet qo'lni yuvib, qish kuni bo'lsa sovuqda chiqish shu sabr talab qiladi, chidam talab qiladi. Endi shuni qilyapsizu, shu sunnat ekan, vojib ekan deb turib qilyapsiz. Lekin shu chiqishingizda o'sha qiyinchilikka siz masalan qalbingizdan rozilik bormi taskin? Yo'q, yo'qmi? Qalbingizdan bo'lsa o'sha rozilik bo'ladi. Bu ibodatda misol uchun. Yo'nki moliyaviy masalan zakot berishingizda, ibodatlaringizda. Yo'nki haj qilganda, hajda ko'pincha ko'rinadi. Odamlar qiynaladi hajda. Ko'p yoshi katta, ko'pchilik yoshi katta bo'lsa bo'laman deydi, adashadi. Yoshi katta bo'lganda toqat tugab qoladi. Ibodat qiladi, norozi bo'lib qiladi. To'da bilan xolos, olomon xolos. O'z ichida shu narsa masalan yetti marta aylanishga aylanadi, aylanishga. Lekin shundan o'zi rozi bo'lmaydi. O'zi qilish kerak ekan deb qiladi, o'zini majburlab. Sabr bor, lekin roziligi yo'q. Bu ibodat. Shuningdek, gunohdan to'silishdi. Masalan, bir kishi menga aytuvdiki, yoshligimda eshitgandim. Bu islom yaxshi ekanu, bor mazza qiladigan narsalarni taqlid bo'lgan ekan. Qo'shiq eshitib bo'lmasa deydi, zarubejniy deydi. Yo'yinki deydi, qizlar bilan yurib bo'lmasa deydi, ichkilik ichib bo'lmasa. Qana qilib dunyoda mazza qilish mumkin deydi. Shu odammi? Masalan, ba'zi odam shuni qilishi mumkin. Olomonga qo'shilib. Ichsam uyat bo'ladi deb ichmaydi. Ichmaslikka sabr qiladi. Yo'yinki qo'shni bilan urushgisi keladi. Alamini olgisi keladi. Uyatdan odamlarni mulohaza qilib to'xtaydi. Yo'yinki birozcha qilib sabr qiladi. Yo'yinki qaynonasi bilan urushayotgan kelin yoki eri bilan urushayotgan xotin yoki xotini bilan urushayotgan erkak o'sha aziyatga sabr qilishi mumkin o'ziga aytayotgan yomon so'zga, azob beradigan gaplarga munosabat. Lekin rozi bo'lmaydi. Masalan, o'sha musibatga sabr hosil bo'ladi, rozi bo'lmaydi. Mana shu holatlarda u har bir lahzada ko'rinadi, har bir mavqifda ko'rishingiz mumkin. O'shanda rozilik hosil bo'lsa, o'sha rozilik maqomga aylangan bo'ladi. Lekin bir safar rozisiz, masalan, Bomdodga rozisiz. Ammo onani xizmatida qiyinchilikka rozi emassiz. Onangizga Alloh xizmat qilishni buyurgan. Qilasiz, lekin erinib qilasiz. Malollanib qilasiz. Qilmasam endi onam duobat qila olmasin deb qilasiz. Sabr bor, onam xizmatiga rozilik yo'q. Har bir ma'ruf ishda ko'rinadi u. Har bir ma'ruf ishda. Shuning uchun Abu Muhammad Murta'ish aytganlarki, men nafsimni o'sha mujohadasida tajdid yo'liga ko'ra haj qildim bir necha yil. Tajdid degani uydan chiqib ketadi, shunday ulovsiz, ozuqasiz. U ham o'sha rizoni kamoliga yetkazish va yaqinni kamoliga yetkazish uchun qilinadi. U o'sha darajada qilinadi, siz bilan bizga emas u. Siz bilan biz zodirohiyni olishimiz kerak, yonimizga qatlidan, qurt, pul, samolyotni yaxshi joyini olishimiz kerak, mehmonini oldindan band qilib qo'yish kerak. Bizga emas u, o'sha darajaga yetganda u. Lekin o'sha nima uchun qiladi shuni? Nafsni Alloh subhanahu va taoloning har bir kavniy hukmiga va shar'iy hukmiga aqlni emas, nafsni to'la taslim bo'lib qanoatlanganini, rozi bo'lganini ta'kidlash uchun qilinadi. Siz roziman deyaverasiz. Roziman, qadar roziman deyaverasiz.
Biroq 5-10 ming dollarni olib ketgan paytda chidamay qolasiz. Bu yerda roziman deyilaveradi, namozga rozi bo'lasiz. U hali rozilik maqomiga yetmagan bo'ladi. Goh bir narsada hosil bo'lib, goh bir narsada hosil bo'lmasa, rozilik hosil bu maqomga aylanmagan bo'ladi. Qachon maqomga aylanadi? Sizda tebranmas sifatga aylangan paytda. Ana shu rizoni va yaqinni kamoliga yetkazish, rizoni sinash uchun. O'zi aslida bu tajridga chiqish uchun oldin qanoat maqomi, rizo maqomi, tavakkul maqomlar bosib o'tiladi. Hammasi sizda maqom sifatida shakllangandan keyin tajridga o'tiladi. Hozirdan tajridga o'taman degan odam yiqiladi, deb bilmaydi. Unga nafs yetishilishi kerak. U 200 kilo toshni ko'tarish olimpiadasiga qatnashish uchun oldin 2 kilodan boshlash kerakmi? Birga 200 kiloga chiqasiz. O'shunaqa o'z darajaga yetganda qilinadi. Bo'lmasa inson ko'tarmaydi. Ana o'shunda Abu Muhammad Murtaga aytadilarki, "Men dedilar bir necha yil haj qildim" dedilar. O'yladimki, nafsim to'la taslim bo'ldi Allohning hamma amriga. Bir kun onam bir ish buyurib qoldi. Buyurganda malol keldim menga dedilar. Bildimki, nafsim meni aldayotgan ekan. Bir necha marta haj qildi tajrid bilan. U tajridda hech narsa olmaydi. So'ramaydi ham birodan. Bersa, demak Alloh jo'natibdi deb talavvul qiladi. Bermasa so'ramaydi hech kimdan. U kelgusi bir kun, ikki kun, uch kun hech narsa yemasligi mumkin. Hech narsa. To o'ziga Alloh taolo maxsus jo'natmaguncha, bir kishiga mana uni yeng demaguncha yemaydi. Yonida oziq-ovqat olib chiqmaydi. Endi o'shanda Alloh taolo unga ikki kundan keyin rizq bitganiga qanoatlanishi uchun, qanoatlanganini, roziligini ta'kidlash uchun shu ishni qiladi. O tajrid darajasida qilinadi. Bu odam to'la taslim bo'lib, shu nafaqat biz qalbimiz taslim bo'ladi ko'pincha, ammo nafsimiz bo'lmaydi. Aqlimiz taslim bo'ladi, nafsimiz bo'ysunmaydi. O'sha nafs ham to'la taslim bo'lganiga amin bo'lish uchun qiyam uni. Bir necha marta haj qilib tiqaring, ochlik bilan, ulovsiz piyoda. Shunga nafs to'la ko'ngan, norozi bo'lmagan. O'ylaganki bu kishi demak nafsim to'la Allohning amrlariga taslim bo'libdi deb o'ylagan. Xotirjam bo'lib tursa bir kun onasi ish buyursa mololanibdi-da. Aytdilarki nafsim meni aldayotgan ekan. Chunki agar u haqiqatda taslim bo'lganda rozilik darajasiga yetgan dedi. Ma'ruf ishga Alloh buyurgan yaxshilikka, onam buyurgan ish yomonlik emas, yaxshilik. Mololanmagan bo'lar. Mololandimi? Demak o'sha yerda rozilik yo'q. Nafsda bu. Siz aqlda rozi bo'lasiz. Yani Allah'ın bitken iken de başka çağrımız yok diye. Bu akılda razı buluyoruz. Nefsini şundan teskin alıp razı buluş bu derece bu. Bunun gibi şey uzak başkalarımla yetirildi. Muhammed İbni Munkadir İmam Malik'in ustazları büyük tabi'in 40 yılda nefsin teslim buldu gelirler. 40 yıl mücahede. Said İbni Musayyib etkiler ki 30 yıl mücahede kıldım. Ahırı nefsim Allah razı buladı genge razı buladı genge razı bulmadı genge razı bulmadı genge buldu diye. 30 yıl. Yazid ibn İbrahim al-Lakhmi aytganlar ki, büyük tabiilerden 38 yaşta o'tgan. Azalarımın günahdan tiyişke urundum. Birinci yıl bulmadı, ikinci yıl teslim buluştu. Ama tilimmi lağudan tiyişke mücahede kıldım, 15 yıl ketti diye. O şuna kılıp yetiştirdi. O şu adam kamil insan bugün bu. O adamda şeriat uz uzdan tatbik bulan. Şeriat uz uzdan tatbik bulan. O şu adam Allah irade kıyan halife oladı. Yeryüzde halife yaratmaksın ben diye. Allah'ın emirlerini Allah'ın naibi sıfatında görüyorum ki. Beceledi. Allah'ın iradesi bilen. Mesela siz becelesiniz mecburları. Ya o münafız. Allah'ın iradesi bilen hareketler ediyor bu kalede o insan. O şende ortadaki makamlardan bittesi rıza bulan. Rıza bir özünü şuna kadar örgütçü için mesela bazı ulamalar eziyetlerini kabul kıladı, köteledi. Javob berishga haqqi bor, qasos olishga qudrati yetadi. Lekin nafsni rizoga o'rgatish uchun javob bermaydi ushbu paytda. Bu so'zlar so'z bilan bo'lgan musibatlarda bo'ladi, moliyaviy musibatlarda bo'ladi. Ko'p har bir o'rinda bo'lishi mumkin. Tushundingizmi?